süt, tuxum, sumay, poda, suda, şeker, yana şeker, asal, zinnatlash uchun tuxum serig'i. Qizlar, hozir men poda, suda, tuxum, asal, şeker, sumayni ma javurga qo'yma, quruq javurga. Qizlar mana men tuxum, asal, şeker, poda, sudalarni mana hammasini mushaq ilashtirib olamiz, qizlar. Qizlar mana mushaq shekerimizni erib mushaq onda ilashganda ma sutni qo'yamiz. Qizlar qaranglar, mana sheker onda ergandan keyin ma unni solamiz mananga. Unni chiqaranglar, bir yoqqa ilashtirsizlar qizlar, jumon. İlashtirma sal tez keldi, shuni men qo'lim bilan qaranglar, bir yoqqa ilashtiramlar. Mushunchalik bo'lgan vaqtda ma o yeni bir sheker bor, o shekerni chechib o'tib, bu shekerni 30 sekund ichida quloqlarga ilashtirib turiblar. Sanglar xamir tayyor bo'ldi, Mana bu xamir mushaq bo'sh bo'ldi, xamirim tayyor bo'ldi. Hamma shakl chiqaray. Bunga mundaq yo'qada, mundaq xalta ketdi-da. Anniki mundaq suyza. Men buni mana ichiga sap. Bak xamirni qaranglar, mana. Mushuni qochilaymiz qizlar. Qizlar, qaranglar, biz mushaq siqimiz, Qizlar, men olib qolgan tuxum serig'ini mushaq uziga chechib tekis qo'ysak bo'ldi, Qizlar, men tuxum serig'ini besib bo'ldim. Endi buni men 180 2 zo'runda pishirib chiqay, Qizlar, mana balpiraniklar pishdi, Bu balpiranik shuncha yumshoq qaranglar mana mushaq pishdi. Bilimga yeringlarni muzokara saloniga chiqib, so'rasanglar bo'ldi, dars shundan tamom, qizlar.